franchise business o'zi nima? De nima kerak? Mana soch muxlislarimiz ko'radi, bitta do'koni bor. Keyin ikkita do'kon ochar, uchta do'kon ochar ekimdir, de. Lekin siz hozir de facto necha mingta do'koni bor dunyoda? 1000 ga yaqin do'koni bor. 1000 ga yaqin do'kon de facto bir qismini boshqargansiz bir regionda, de. Nima degani franchise? Oddiy nimadan boshladik, keyin darsni chuqurlashamiz. Albatta. Franchise yoki franchising bu bir demak, savdo belgisini va biznes texnologiyalarini, bir biznes yurib turgan, chiroyli bir yo'lga qo'yilgan biznes modeli bor, daromadli bir biznesni deylik. O'sha nalajanный biznes protsessi deydi-yu, o'sha biznes texnologiyalari ishlab turgan bir ajoyib soat kabi ishlagan bir biznesi va daromadli biznesni boshqa bir tadbirkorga o'sha nimani berish haqqi, savdo belgisi haqqini va o'sha texnologiyalarni ishlatishi yo sotish yoki bo'lmasam aytaylik bir определённый vaqtga foydalanishga berish haqqini franchise deb ataladi. Franchising. Juda qiyin tushuntirdingiz. Aytaylik bitta restoraningiz bor. Bo'ldi. Chiroyli ishlab turibdi. Ya'ni soat kabi, ya'ni misol uchun milliard degan restoraningiz bor. Millar degan restoraningiz bor, xuddi shunday. Hamma kiryapti, texnologiyasi bor, xodimlarining formasidan boshlab ishi vaqtida ochilishi, servisi. Ya'ni kirganingizda maza qilasiz. Vaqtida kofesi kelib turibdi, choyi kelib turibdi, noni kelib turibdi, hamma narsasi kelib turibdi. O'sha biznesni kengaytirmoqchisiz endi. Qarayapsizki, juda ham talab ko'paydi. Xuddi o'sha narsani ikki xil yo'li bor ko'paytirishi. Bir, o'zingiz pul tikasiz, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5 yoki 5-chi restoranga yoki bo'lmasa xuddi shu texnologiyani biznes protsesslarini yozmaki shaklda buni takomillashtirasiz. Biznes protsesslarda tayyorlaysiz texnologiyani, ya'ni faqatgina chunki texnika bilan texnologiyani farqini ko'pchilik tushunmaydi, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha biznesni tayyor qilib boshqa bir pul tikib biznes qilmoqchi bo'lgan tadbirkorga milliard restoranini haqqini, savdo belgisini texnologiyalari bilan qanday ishlatish bilan birgalikda berasiz. Pul evaziga. Tayyor biznes upakovka qilib, mayli ishlatinglar, milliard restoranni, milliard nomli shu restoranni yo'lga qo'yinglar. Yo'lga qo'yinglar. Nima kerak u odamga milliard ishlatish, o'zining nomini qo'yib, million qo'yib bitta restoran ochishsa bo'ladi-yu odam ham. Juda ham yaxshi savol berdingiz akajonam. Endi aslida yuqorida aytib o'tildiki, endi suhbatimiz davomida yana aytib o'taman. Franchising yoki franchiza aynan boshqa odam, sal biznesni tushungan odam ham shunday olib rolga o'tirib olib ketadigan bo'lish kerak-da. Birinchidan milliard restoranning ismi chiqqan. Siz ism olyapsiz. Millionning hali ismi chiqmagan. Ikkinchidan milliard restoranining taomi bo'lsin, mahsuloti bo'lsin, biznes texnologiyasi bo'lsin. Biznes texnologiya deganda o'sha soat kabi ofitsiantdan ishlashi, soat kabi taomlarni vaqtida tayyorlanishi, o'shani tayyor bo'lganini siz tayyor holda olyapsiz biznesni. Siz o'zingiz yaratmayapsiz. Bu sohada tajribangiz bo'lmagan taqdirda ham sizga tayyor know-how berishyapti. Zo'r. Ya'ni menga oddiyroq aytganda, menga etilik tayyor klient beryapti. Ya'ni milliard restoranning klientlari bor. Chunki men misol uchun просто fast food ochib milliard deb qo'yishim mumkin. Fast food ochib KFC qilishim mumkin. KFC qilsa menga ko'proq mijoz keladi, chunki tanilgan, ko'proq tanilgan, dunyo bo'ylab tanilgan. Ya'ni KFC nomini ishlatish evaziga men bo'li meni garantirovni qanaqadir daromad topaman. Ham daromad akajon, keyin endi restoran ochgandan keyin ham uni o'ziga yarasha qiyinchiligi bor bilasiz. Siz ham ism olyapsiz, сразу tayyor klientlar, ham biznesni qanday to'g'ri ishlatish modelini va texnologiyasini olyapsiz. Va yordam olyapsiz. Xato qildirmaydigan bir partnyor olyapsiz. Nima bir statistika shuni ko'rsatyaptiki, franchising, to'g'ri franchiza tanlasangiz yoki biznesingizga franchiza orqali biznes ochadigan bo'lsangiz, franchiza siz biznesga nisbatan franchiza bilan biznes qilish 12 barobar risksiz ekan. Zo'r. Ya'ni pulingiz bor, qattan bu statistika. Bu dunyo statistikasi. Bu shu Franchise World Council degan bir dunyo nimasida franchising rivojlanishida o'z hissasini qo'shib kelayotgan, statistikalar yuritgan, analizlar qilgan bir katta bir korxona bor. Ular shu yuzlab davlatlarda buni tahlil qilib kelishyapti. Ya'ni men agar tadbirkor bo'ladigan bo'lsam, pulim bor. Aytaylik, o'sha pulni tikmoqchiman. Yo o'zim noldan boshlab qaysidir biznesni o'rganib, yiqilib, boshqa qilib metodan proba yashab deydi, uni qilaman. Yoki bo'lmasam tayyor yurib turgan, daromadi bor, uspeshni bir biznesni olib agar pul tikadigan bo'lsam, riskim 12 barobar oz ekan. Zo'r.